Diqqat qidiruv. Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumani Yuksalish mahalla fuqarolar yig'ini Taraqqiyot ko'chasi 1-uyda yashovchi 2009-yilda tug'ilgan Shuhratova Umida Rustamjon qizi shu yilning 16-mart kuni soat 9:00 Qo'rg'ontepa tumani Navroz mahalla fuqarolar yig'ini Zarobod ko'chasi 273-uyda yashovchi katta buvisi Sarimsoqova To'xtaxon Rahmonberdiyevnaning yashash xonadonidan chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Bedarak yo'qolgan Shuhratova Umida Rustamjon qizining belgilari: bo'yi 155-160 sm atrofida, ozg'in va oq sariqdan kelgan, qoshlari va ko'zlari qora rangda. Sochi qora qizg'ish, yelkasiga tushadi. O'sha kuni Shuhratova Umida Rustamjon qizining egnida oq rangli jemferi, kulrang balon kurtkasi, qora rangli shim va oyog'ida oq rangli krossovkasi bo'lgan. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch raqamiga yoki Qo'rg'ontepa tumani ichki ishlar bo'limining 74 723 1202 90 142 59 19 93 584 82 02 telefon raqamlariga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Shuhratova Umida Rustamjon qizining topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. 2024 yil 16 mart kuni nevaramiz Shuhratova Umidaxon uydan chiqib ketib bedarak yo'qoldi. Shu kundan beri izlayapmiz, istayapmiz, hamma istayapti. Alloh rozi bo'lsin hammalardan, istaganlardan. Shu ro'za-i Ramazon kunlarida yurgan bilganlar bo'lsa, shu ishonchli nomerlarga telefon qilinglar, iltimos yordam qilinglar. Sizlardan iltimos qilib qolamiz. Umidaxon, sizni ko'rayotgan bo'lsangiz, tezroq uyga qayting. Sizni juda hammamiz yaxshi ko'ramiz. Iltimos, sizdan tezroq keling uyga.